Распаковка ni sog'inganlar uchun Xitoydan kelgan zakazlarimni распаковка qilamiz. Ancha narsa zakaz qilib qo'yibman, bitta videoga hammasi sig'madi. Qizimga chiroyli очки zakaz qilsam, sinib ketibdi. Orada shunaqasi ham bo'lib turadi. Lekin sinib kelgani uchun pulimni qaytarib oldim. Pulni qanaqa qaytarishni ko'pchilik bilmaydi. Siz bu holatda nima qilgansiz? Kommentariyada yozib qoldiring. Ba'zi odamlarda narsalarim rasmdagidek kelmaydi degan fikr bor. Aynan ishonmaydiganlar uchun rasmlari bilan qo'yib ketdim. Hamma narsani to'g'ri tanlashni bilganim uchun doim tovarlarim zo'r keladi. Xitoyda mana shu средство ni hamma chirklarni tozalab, yaltiratib beradi deb reklama qilishibdi. Man ham ikkita olib oldim, effektini birga sinab ko'ramiz. Qizimni ham bo'ylari o'zimga o'xshab baland, tezda bo'ylari o'sib qolyapti. O'tgan yili kiygan kiyimlari bu yil umuman sig'mayapti. Shuning uchun qizimni yozga yasantirdim. Детский narsalar har doim качество si zo'r keladi. Hammasi rasm bilan bir xil. Ayniqsa mana shu босоножка ni sevdim. Просто asalcha. Qizimga развивающий игрушка olsam, bittada yasab qo'ydi. Hayron qoldim. Qiyinroq o'yinchoqlar olishim kerak ekan. Yozda ovqatlarni ustiga yopib qo'yadigan narsa topib oldim. Judayam kerakli narsa ekan. Oynalar uchun ham setka olgandim, yopishtirib qo'yilarkan. Judayam qulay ekan. Setkasi ham qattiq, mustahkam ekan, ancha-munchaga yirtilib ketmaydi. Shu ko'ylakchani ham rasmida ko'rib yoqtirib qolgan edim. Качество si zo'r, materiali sal qattiqroq ekan и ichida подкладка si bor ekan. Siz ham Xitoydan zakaz qilishni xohlasangiz, tekinga o'rgatib qo'yaman. Buning uchun menga obuna bo'lib, direktdan bir raqamini yozib qoldiring.